في القلب شعاع يهديني، نور الإيمان سرى فيني، وبذكرك يا ربي أرقى دوما. Qur'ondan qayg'u va depressiyaga doir kichik bir ifoda. Alloh azza va jalla shunday deydi: tushkunlikka tushmang va qayg'uga botmang. Agar haqiqatdan iymon keltirganlardan bo'lsangiz, oliy bo'lgan sizlardirsiz. Vahn arabchada o'zgarishlar qilish kuchini o'zida ko'ra olmaslik hissini ifoda etadi. Boshqa so'z bilan aytganda, nima qilsangiz qiling, ishlar iziga tushmaydi. Yaxshi tomonga o'zgarmaydi. Eng katta harakatlaringiz ham hatto omadsizlik bilan yakunlanadi va oxir-oqibat o'zingizni omadsiz his eta boshlaysiz. Bu tuyg'u ichingizga o'rmalay boshlaganida, ya'ni harakatlarim bekorga ketdi yoki uddalay olmadim deb o'ylaganingizda, oyatning ikkinchi qismini eslang. Qayg'uga botmang. Sizni qayg'u o'rab olar, falaj qilar va sizni tushkunlikka solar. Alloh taolo faqat qayg'uga botmang demayapti. Muammoning asosiga urg'u bermoqda. Bo'lib o'tgan omadsizlik yoki sizni bo'g'ib qo'ygan umidsizlik, bular sizning o'zingizga bo'lgan ishonchingizni, eng yaxshisini qila olishingizga bo'lgan ishonchingizni olib qo'yadi. Alloh taolo bu oyatni Uhud jangidan keyin nozil qiladi. Musulmonlar bu jangda juda ko'p inonilmaz yo'qotishlar beradi. Ammo Alloh bu yo'qotishni ijobiy bir narsaga aylantiradi. Keyingi oyatda aytadiki, zarar ko'rdingiz, ya'ni qarshi taraf ham zarar ko'rdi. Oyoqqa turing, kuchli bo'ling. Bu kunlar insonlar orasida kelib ketadi. Yaxshi kunlaringiz ham bo'lajak, yomon kunlaringiz ham. Buning sizni umidsizlantirishga, mag'lub etishga va zarar yetkazishiga izn bermang. Huzn aslida insonlarning o'zlariga aziyat yetkazadigan bir nuqtadir. Muammo o'zingizni xarob etadigan bir nuqtadir. Boshingizga kelgan kichik bir muammo sizni taslim etadi. Ammo aslida siz o'zingiz bunga yo'l qo'yib berasiz. Alloh deydiki, o'zingizni bu holga olib kelmang. Agar haqiqatda iymon keltirganlardan bo'lsangiz, g'alaba qozongan albatta siz bo'lasiz. Boshingizga kelganlari o'tkinchidir, ammo Alloh doimiydir. Allohni yo'qotmadingiz. Uni yo'qotsangiz, hamma narsangizni yo'qotgan bo'lasiz. Va agar u bo'lsa, boshqa hech bir narsaning ahamiyati yo'qdir. Hech bir narsa katta yo'qotish emas. Allohga bo'lgan ishonchingizga sohib bo'lguningizcha, aslo va aslo depressiv bo'lishingizga hojat yo'qdir. Tushkunlikka tushmang va qayg'uga botmang. Alloh barchamizni ichimizdagi yaxshi va ijobiy narsalarni olib ketadigan qora bulutlardan uzoq qola bilganlardan aylasin. Sof savdo o'z mijozlariga Moskva, Peter va Toshkentda adresgacha dostavka xizmatini yo'lga qo'ydi. Endi zakazni uyingizgacha olib boramiz. Bizda barcha kasalliklarga davo bo'ladigan Alhadiya, ya'ni qora sedana tabletkasi eng arzon narxda. Gemoroyni, oq dog' va psoriazni 100% yo'qotadigan, soch va soqolni 2 oyda chiqaradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, 20 kunda 8 kg semirtiradigan yoki aksincha ozdiradigan mahsulotlar eng arzon narxda dostavka adresgacha.